Obuna bo'lmagan ekanlar. Bo'lganlarida 500 ming so'm berib ketardik. Dunyoda nechta davlat bor? Har xil 218 ta har xil ma'lumot kelganda, 218, 201 ta ham kelgan, 209 ta ham kelgan. Raqamlar bir kuni jam bo'ldi. Ko'pda. Aniq ma'lumot. 218 ta. 218 ta. To'g'rimi? Gap bo'lishi mumkin emas, topdilar. 800 ming vaucher, qarang. Ulsan Mebel profiliga obuna bo'lgan bo'lsangiz, 500 ming so'm hozir sanayman. Bo'lgan bo'lishi kerak. Aka, avvaldan obuna Yo'q. bo'lganingizda berardim. Hozir bo'ldim, sizdan oldin bo'ldim demoqchiman. Qaysi kasb egalari ikkita soat taqishadi? Sudyalarmi? Gap bo'lishi mumkin emas. 800 ming so'mlik vaucher. Luxtime Mebel profiliga obuna bo'lgan bo'lsalar, 500 ming so'm beramiz. Instagram ishlatasizmi? Ishlataman, lekin obuna bo'lmagan. Tayyormisiz? Yer sharidagi eng katta okean qaysi? Tinch okean. Gap bo'lishi mumkin emas. 800 ming so'mlik. To'g'ri javob berdilar. Tinch okeani gap bo'lishi mumkin emas. O'zim adashib qoldim. Xursandmisiz? Qarang, Instagram ishlatasizmi? Kiring Instagramga. Luxline Mebel profiliga obuna bo'lgan bo'lsangiz, 500 ming so'm beraman hozir. Yo'q, obuna bo'lmagan ekanlar.